Assalomu alaykum, hurmatli mijoz. Bugun biz Aito M9 ichki salonida o'tiribmiz va ozgina shu haqda ma'lumot berib o'tmoqchiman. Xullas, ushbu avtomobilimiz ko'rib turganingizdek to'liq toza charm, ya'ni italyan nappa kojasidan foydalangan. Juda ham sifat borasida gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, obshivka qismiga e'tibor beradigan bo'lsak, daraxt elementlaridan ham foydalangan. Akustika sistemamiz Huawei brendiga mansub bo'lib, bilasiz, bu dunyoda eng yuqori sifatli akustika hisoblanadi. Xo'p, ushbu avtomobilimizda jami 28 ga yaqin dinamik akustika bilan jihozlangan. Xo'p, monitor qismimizga ahamiyat beradigan bo'lsak, 3 ta alohida monitor bilan jihozlangan, ya'ni ishchi panel, undan tashqari o'rtada monitor va yon tomoningizdagi passajir uchun ham alohida monitor mavjud. Xo'p, tarpekka qismimizga ahamiyat beramiz. Bu yerda esa kattagina head-up display proyeksiya mavjud bo'lib, ishchi panelingizdagi barcha ma'lumotlarni to'g'ridan-to'g'ri old oynaga uzatib turadi. Ya'ni bu yerda navigatsiyani ko'rishingiz mumkin, mashinani skorosini ko'rishingiz mumkin, odam, mashina hammasini o'sha yerda ko'rsatadi. Bunda ham xuddi shunday Face ID bilan jihozlangan bo'lib, Face ID vazifasi bunda juda ham aqlli hisoblanadi, chunki har bir shofyor o'rindig'iga o'tirgan insonni eslab qolish qobiliyatiga ega. Ya'ni o'tirasiz, o'rindiqlar avtomatik tarzda o'zi moslashadi, rullar ham avtomatik tarzda joylashadi. Undan tashqari ikki yon oynalar ham avtomatik ravishda haydab ketayotgan shofyorga qulaylik yaratish uchun o'zi avtomatik to'g'rilanib qo'yiladi. Xo'p, akustika sistemasi haqida gapirib o'tdik. Demak, Huawei. Xo'p, tom qismlarimiz polni qoraytirilgan bo'lib, bu ham mashinaga o'zgacha bir joziba baxsh etadi. Xo'p, o'rta qismimiz bariga ahamiyat beramiz. Juda ham katta, chiroyli va qulay qilib ishlangan. Telefon uchun simsiz quvvatlagichlar qo'yilgan va eng asosiysi e'tibor beradigan narsa, kristal detallardan ham foydalangan. Bu yerga siz o'zingizga kerakli bo'lgan funksiyalarni belgilab qo'yishingiz mumkin. Xo'p, bundan tashqari pastqimizda ham joy bor. Bemalol qo'shimcha narsalarni qo'yish mumkin. Bu yerda esa choy yoki kofe ichib ketish uchun ham podstakanliklar bilan jihozlangan. Bar ostimizda ham anchagina joy mavjud. Xo'p, ushbu mashinamizni 5 o'rindiq hamda 6 o'rindiqlar mavjud. Aito M9 modellarida o'zi jami 4 ta pozitsiyasi mavjud, ya'ni 2 ta elektr va 2 ta gibrid. Xo'p, biz hozir eng oddiy pozitsiyasida o'tiribmiz. Bu 5 mestalik, ya'ni 5 o'rindiqli hisoblanib, bunda batareykasi 42 kilovatlik bo'ladi. Eng full komplektatsiyasi esa batareykasi 52 kilovatlik bo'ladi. Bu yana ham elektrda ko'proq yurishingizni ta'minlaydi. Xo'p, ushbu avtomobilimizda full bilan taqqoslaydigan bo'lsak, ya'ni o'rtada proyeksiyasi yo'q, 6 o'rindiqli emas, 5 o'rindiqli. Asosiy farqlari o'shandan iborat. Boya aytganimdek, keyingi farqlari o'sha batareyka yo'nqisida va ba'zi bir funksiyalarida farqlanib ketaveradi. Xo'p, bu narsani Aito M9 ni keyingi eng full komplektatsiyasini saloniga o'tgan paytimizda batafsil yana ma'lumot berib o'taman. Darvoqe, bularning o'rindiqlarida ham abduf, ya'ni sovutish, isitish hamda massaj o'rindiqlari mavjud. Orqa qismiga e'tibor beradigan bo'lsak, demak, ikki kishi bemalol qiynalmasdan ketadi. Atamanka, ya'ni oyoqda dam oldirib ketish uchun atamankalar bilan jihozlangan va o'rtada ham sentralniy podlakonnik bor, ya'ni stakan qo'yib bemalol suv ichib ketsangiz bo'ladi. Va aytganimdek, yuqorida ham bemalol orqa uchun va shofyor oldi qismi uchun alohida panorama bilan jihozlangan va bular ham shtorkalar, ya'ni pardalar elektronni ochib yopish nimasiga ega. Xo'p, salon osveshение to'liq lyudrovka qilsangiz bo'ladi, ya'ni hamma tomondan yorug'lik berib turadi mashinaga. Xo'p, osveshение deganda yana bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Bu yana ham chiroyli ko'rsatish uchun yupqa tolalik osvesheniyalardan qilingan, ya'ni 256 xil rangni bemalol o'ziga jazmlashtirgan, tanlab ishlatsangiz bo'ladi. Xo'p, keyingi avtomobilni salonda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.